inson kibrga berilgan kundan boshlab u cho'kishni boshlaydi. Ya'ni u yo puldan bankrot bo'ladi, yo baxtdan bankrot bo'ladi, ya'ni baxtsiz bo'lib qoladi. Qachonki siz kibrlanib ketsangiz, ota-onangizni mensimay qo'yasiz, ayolingizni mensimay qo'yasiz, farzandlaringizni mensimay qo'yasiz. Mensimaganingizdagi ular sizdan uzoqlashib ketadi. Qadrdon do'stlaringizni yoshligingizda bitta shortingizda, maykasiz, ani dovchalayib yurgan, ko'chada ani yirtib koptolan tepib yurgan o'rtoqlaringizni unutib qo'ysangiz, bu ham sizni kibrga berilganingizdan dalolat qiladi. Va siz kibrlanganingizdan keyin o'sha qadrdon, mehribon do'stlaringizdan uzoqlashib, soxta, patxalim do'stlar orttirasiz va ularning ichida mashinliklari bo'ladi, ular sizni kiydirib ketadi va bankrot bo'lasiz. Ani undan keyin yana qaytib kim oldiga borasiz? Yana o'sha o'zingizni eski qadrdonlaringizni, ota-onangiz oldiga borasiz. Chunki sizni qadrdonlaringiz shular. Shuning uchun ham inson kibrga berilmasligi kerak. Har doim jaydari bo'lib, kamtarim bo'lib yurish kerak deb o'ylayman.